Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Opa, singil, aka, ukalar. Biz hozir Sankt-Peterburg shahridamiz. Mana kelganimizga 2 kun bo'ldi. Xudo xohlasa 25-gacha yo'lga chiqamiz. 25-gacha oxirgi kunimiz 25-avgust. Promay Samarqand ketadi. Mashina Promay Samarqand. Odam pochta xizmatlaridan foydalanamiz. Odam olib ketamiz, pochta olib ketamiz. Joyidan olina, joyiga yetiladi. Hammasi 100% ishonchli. Sumkalaringiz ochilmaydi. 100% kafolat beriladi bu narsaga. Promay mashina, unaqa avtobus, paftobus, pasretnik yo'q o'rtada. Promay mana shu Samarqandning nomeri mana. Hozir o'zimiz ham Sankt-Peterburg shahridamiz. Sankt-Peterburg shahridamiz 2 kun bo'ldi. Xudo xohlasa mana bugundan boshlab yig'ib boshlaymiz. Kechga yig'ib boshlaymiz, xudo xohlasa pochtalarda 25-gacha chiqib ketamiz. Xudo xohlasa mana mashin, Samarqand mashinasi, Samarqand, Promay, Toshkent 12 viloyatga yig'ib olamiz. Murojaat uchun telefonlar ishonchli, ishlaydi. WhatsApp, Telegram, Imo bor. 8905-255-78-77 91'lik Uzbekistan nömeri 316-66-68 Müracaat için telefonlar 100% işançlı. Aldığından sizlere katta iken rahmet işançlı.